chor xayolning bugungi eshittirishida Markaziy Osiyodagi teatr san'atining debojasi bo'lgan qo'g'irchoq teatri haqida suhbatlashamiz. Ozodlikning yosh tinglovchilaridan ikki nafari bizga xat yo'llab, Chodir xayol dasturini sevib tinglashlarini bildirishgan. Ayni paytda ular eshittirish nomi nega aynan Chodir xayol deb nomlanishiga izoh so'rashgan. Maktublardan birini aynan keltiramiz. Assalomu alaykum. Savolim bor edi. Chodir xayol degan peradachangiz bor. Juda yaxshi, mazmunli, lekin nomi sal g'alatiroq. Chodir palatka, xayol esa nima ekani tushunarli. Lekin palatka xayol nimani anglatadi? Shunga izoh bersangiz. Tinglovchilarimizdan kelgan savolga javob berishdan oldin dastur tarixiga oid ba'zi tafsilotlarni aytsam, 2003-yilda Ozodlik radiosi O'zbekcha dasturida madaniyat ulkini ochishga qaror qildik. Teatr, kino, rassomlik va moda haqidagi eshittirishning qanday nomlash haqida ham o'ylandik. Avvaliga madaniyat bog'i deb nomlamoqchi bo'ldik, ammo bu sarlavha ruscha park kulturi kalimasidagi yukni tashimaganini his qilib boshqa nom izladik. O'sha paytda shvetsiyalik yozuvchi ayol Ella Maylardning Turkistonning yolg'iz qo'shig'i asarini mutolaa qilayotgan edim. 1930-yilda Toshkent, Samarqand va Buxoroga qilgan safarnomasi o'laroq yozilgan bu asarda Toshkent bozorlaridagi teatr simon tomoshalar haqida tafsilotlar bor. Ella Maylard Toshkent bozorida Chodir xayol deb atalgan tomoshani 1930-yilda o'z ko'zi bilan ko'rganini yozadi. Chorsopga tortilgan matoning bir tomoni mash'ala bilan yoritilib, yupqa taxtadan kesilgan figuralarni ikki odam ekran uzra ip bilan o'ynatib turgan. San'at tarixida soya teatr deb yuritiladigan Chodir xayol O'zbekistondagi teatr, kino va animatsiya san'atining boshlang'ich nuqtasi sifatida ko'riladi. O'zbek sovet yozuvchisi Oybekning Qutlug'xon romani qahramoni Mirza Karimboy jadidlar qo'ygan teatr tomoshasidan ko'ra Somon bozoridagi Chodir xayol yaxshiroq deya baholaydi. Xullas, o'zbeklar madaniyatining turli qirralarini yoritadigan eshittirish nomi Chodir xayol deya tanlandi. 2003-yildan beri Chodir xayolning 500 ga yaqin soni efirga uzatildi. Eshittirishning Kamalak, Somon yo'li, Tanish qo'shiqlar, Dilxiroj kabi sahifalarda o'zbek madaniyatining yirik vakillari, ularning ko'pi hozirda marhum. O'shalar bilan suhbatlar efirga uzatildi. Chodir xayol hozir ham O'zbekistonda bor. O'zbekistondagi Qo'g'irchoq teatri bundan 84 yil oldin tashkil qilingan bo'lib, Markaziy Osiyoda birinchi hisoblanadi. Toshkentdagi Qo'g'irchoq teatri direktori Ravshan Isroilov Ozodlik bilan suhbatda qadimiy Chodir xayol an'analari hanuz davom etayotganini bildirib, bu san'at tarixiga to'xtaldi. Bizda Qo'g'irchoq o'yin deb yuritiluvchi Qo'g'irchoq teatrining qo'lida kiyib o'ynatiladigan, ip bilan boshqariladigan va soya tushiriladigan turlari qadimdan mavjud bo'lgan. Bular Chodir Jamol va Chodir xayol deb atalgan. Degan suhbatdosh bu an'analarning keyin ham davom etayotganiga e'tibor qaratdi. O'zbek qo'g'irchoq truppasi 1935-yili Ikromov nomli madaniyat va istirohat bog'ida Chodir xayol tomoshasini namoyish etdi. Po'latjon Doniyorov va bir necha qo'g'irchoqbozlar iplar bilan boshqariladigan qo'g'irchoqlar spektaklini tomoshabinlarga taqdim etdi va ularda katta taassurot qoldirgan edi, deydi Ravshan Isroilov. Qo'g'irchoqbozlar guruhi O'rta Osiyoning chang-to'zor yo'llarida, da issiq, da sovuq deb goh aravalarda, goh piyoda, qishloqma-qishloq kezib, karvonsaroylarda, gavjum bozorlarda, maydonlarda tomoshalar ko'rsatib yurgan. Toshkentdagi Qo'g'irchoq teatri direktori Ravshan Isroilovga ko'ra, O'zbekistondagi bundan 100 yil oldingi qo'g'irchoq o'yinlarining qahramonlari o'tkir masxaraboz Dovyurak Kachal polvon va uning hamrohi Yengiltak Xipchabel Bichixonim, Tolmas va Hozirjavob Yasovul va Maymun o'rgatuvchilardan iborat bo'lgan. Ular o'sha davr jamiyatida mavjud bo'lgan nuqsonlar ustidan kulishgan, aldangan va xo'rlangan insonlarni mardona himoya qilishgan aytiladi. Abdulla Qodiriyning O'tgan kunlar romanida qo'g'irchoqbozlarning xonlarini masxaralagani haqidagi sahna bor. Bu sahna O'tgan kunlar romani asosida suratga olingan ilk filmdan ham o'rin olgan. Mana bu zotoniylarga darrov ta'zim qilinglar. Otlar nima edi? Mayli, qo'yma boqyapti. Azzalari yo'q. Lekin o'zlari kim tan? Qalon zotlardan bo'ladilar. Qalon, istiqomat joylari Qo'qonda. Endi nimagandir? Nahotki topdingiz. Bu musulmon qul. Ha, musulmon qul, musulmon qul, deysizmi? Ha, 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 ha,
barakalla, mana bunisi-chi. Ko'rib qolinglar odamlar. G'animatdir bu damlar. Barakalla. Nima? Boyagi zotni kuyov deysizmi? Aslo, yanglishdingiz. U kishi hech kim emas. Qo'g'irchoqni o'zgidasi qara. Mirshad. Mirshad. Tasir, bir masaravoz xon hazratlarini kalaga qilib yurganmiş. Yo'q, mening huzurimda kim ham jur'at qilar? Bekor gap, bu yerda hech qanday masaravoz yo'q. Bizga hozir shunday deb xabar qilishdi, tasir. Be, hazil qilishibdi. Agar rost bo'lsa, mening o'zim o'sha siz aytgan unaqangi masaravozni tutib, darhol kallasini olgan bo'lardim. Xonlar tanqid qilingan saxtalar sovet davri mafkurasiga mos kelgani bois alohida e'tiborga ega bo'ldi. 1937 yili Moskvada bo'lib o'tgan o'zbek san'at dekadasida dramaturg Sobir Abdullaning Saltanat nomli asari asosida qo'g'irchoq teatri ko'rsatildi. Tomosha o'sha davr mafkurasi taraflaridan kelib chiqib, Qo'qon xoni Xudoyorxonning chirkin hayoti, saroy illatlariga g'irozga yuz tutganlik haqida hikoya qiladi. Hozirgi kunda bu spektaklda o'rin olgan qo'g'irchoqlar O'zbekiston Davlat San'at muzeyida saqlanadi. Ayniqsa qo'g'irchoqboz Po'latjon Doniyorovga oid qo'g'irchoqlar bugungi munaqqidlar nazarida san'at asari deb hisoblanadi. Toshkentdagi qo'g'irchoq teatri direktori Ravshan Isroilovning ozodlikka bildirishicha, teatrning bugungi repertuari mafkuradan xoli tarzda faqat bolalarning ko'ngil ochishiga qaratilgan. Ayni kunlarda teatrda Sebrug, Oq bu nasriddin, Sirli o'g'irlik kabi teatr asarlari namoyish qilinmoqda.